pul topish uchun ter to'kayotganingizni bilaman. Mehnat qilyapsiz, harakat qilyapsiz, lekin kutilgan mablag' kelmayaptimi? Yoki kelgan pul bilan bog'liq kutilmagan muammolar paydo bo'lyaptimi? Ko'pchilikning hayotida shunday holat kuzatiladi. Mehnat bor, lekin mablag' yo'q. Bugun men sizga shunday muhim sirlarni ochaman. Ularsiz sizning cho'ntagingizga hech qanday jiddiy pul kirmaydi. Bu shunchaki ogohlantirish emas. Bu moliyaviy barqarorligingizning kaliti. Bu ma'lumotlar har bir fuqaroga, har bir tadbirkorga tegishli. Shuning uchun hozirroq kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videoga like bosing. Keyingi daqiqalar sizning moliyaviy kelajagingizni belgilab berishi mumkin. Aslida bu masala shu qadar muhimki, uning ahamiyatini yetarlicha ta'kidlash qiyin. Yaqin o'tmishda mamlakatimizda ko'pchilik ishlar og'zaki kelishuv asosida bajarilar edi. Ish haqi konvertda berilar, tovarlar qo'ldan qo'lga o'tar. Xizmatlar esa do'stona yordam nomi ostida amalga oshirilar edi. Odamlar o'z daromadlarini rasmiylashtirishni keraksiz ovoragarchilik deb bilishardi. Chunki soliqqa tortish, rasmiyatchilik kabi tushunchalar ba'zilar uchun murakkab tuyulardi. Banklar esa faqat maosh loyihalarida ishtirok etadigan korxonalarning ishchilari uchun yoki katta korxonalarning xodimlari uchun xizmat ko'rsatardi. Oddiy fuqaro uchun bank bilan jiddiy ish yuritish, masalan, yirik miqdorda pul o'tkazish yoki kredit olish juda murakkab jarayon edi. Lekin hozirgi zamon mutlaqo boshqacha. Dunyo globallashuvga yuz tutmoqda, mamlakatimiz ham bu jarayonlardan chetda qolmayapti. Moliyaviy tizimda katta o'zgarishlar yuz bermoqda. Hukumat yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashni kuchaytirdi. Bank tizimi modernizatsiya qilindi. Raqamli texnologiyalar hayotimizga jadal kirib keldi. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, endilikda sizning har bir jiddiy moliyaviy harakatingiz, har bir daromadingiz rasmiy hujjatlari bilan tasdiqlanishi shart. Rasmiyatchilikdan qochish, daromadni yashirish yoki konvertda ishlash endi sizning foydangizga emas, balki aksincha katta muammolar manbaiga aylanadi. Endilikda pul shunchaki kelib qolmaydi, balki u qayerdan kelganini, nima uchun kelganini tasdiqlovchi hujjatlarni talab qiladi. Shuning uchun avvalgi kabi oddiy ishlash usullari endi samarasiz va xavfli. Bugungi kunda o'z-o'zidan keladigan pul yo'q. Agar uning kelib chiqishi aniq va qonuniy asosda bo'lmasa, keling endi bu masalani batafsil ko'rib chiqamiz. Siz nimalarni bilishingiz kerak, kimlar tashvishlanishi kerak va kimlarning tashvishlanishiga hojat yo'q. Birinchi va eng muhim masala bu rasmiy daromadni tasdiqlovchi hujjatlar. Agar siz rasmiy ishda ishlasangiz, sizda mehnat shartnomasi, mehnat daftarchasi, hozir elektron versiyasi ham mavjud, ish haqi to'g'risida ma'lumotnoma bo'ladi. Bu hujjatlar sizning barqaror daromadingiz borligini tasdiqlaydi. Lekin ko'pchilik norasmiy ishda ishlaydi. Masalan, qurilishda, uy xizmatlarida, go'zallik salonlarida yoki kafelarda. Keling, bir misol ko'raylik. Dilshod aka. Dilshod aka uzoq yillardan beri qurilish sohasida ishlaydi. Uning qo'lidan hamma ish keladi. G'isht taradi, beton quyadi, tom yopadi. Ammo uning ishi har doim norasmiy bo'lgan, ya'ni u hech qanday shartnomasiz, hech qanday rasmiy ro'yxatdan o'tmasdan ishlagan. Pulni to'g'ridan to'g'ri qo'liga naqd shaklida olgan. Ko'rinishidan hech qanday muammo yo'qdek. Lekin bir kuni Dilshod aka katta obyektda ishlaganda balandlikdan yiqilib tushib, oyog'ini sindirdi. Unga tezda jiddiy tibbiy yordam kerak bo'ldi. Jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Davolanish uchun katta miqdorda pul zarur edi. Aytaylik 20 million so'm. U bu pulni olish uchun bankka murojaat qildi. Kredit olmoqchi bo'ldi. Ammo bank xodimi undan so'nggi 6 oy yoki 1 yil davomidagi rasmiy daromadlarini tasdiqlovchi hujjatlarni so'radi. Dilshod akaning bunday hujjatlari yo'q edi. Ish beruvchisi bilan rasmiy shartnoma tuzmagani uchun. Uning daromadi hech qayerda aks etmagan. Natijada u kredit ola olmay qoldi. Mana sizga birinchi muammo. Rasmiy hujjatlarsiz sizning daromadingiz yo'q deb hisoblanadi. Bu nafaqat kredit olishda, balki kelajakda pensiya hisoblashda ham katta muammolarni keltirib chiqaradi. Davlat sizni ish bilan ta'minlagan, ijtimoiy himoyalangan fuqaro sifatida tan olmaydi. Bu oddiy holat emas, balki minglab insonlar duch keladigan real muammo. Ikkinchi holat, agar siz tadbirkor bo'lsangiz, lekin biznesingizni rasmiylashtirmagan bo'lsangiz, tasavvur qiling, Shahnoza opa uyi bilan yonida kichik tikuvchilik sexi ochgan. U mahoratli tikuvchi, uning mijozlari ko'p. Kuniga 500 ming so'm, oyga o'rtacha 10 million so'm daromad topadi. Bu juda yaxshi natija, lekin uning ishi rasmiy emas. Uni yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tgan, soliq to'laydi. Hamma pulni naqd pulda oladi.
Bir kuni Shahnoza opa o'z biznesini kengaytirishga qaror qildi. Yangi zamonaviy tikuv mashinalari sotib olish, kichik do'kon ochish va 4-5 ta ayolni ishga olishni xohladi. Buning uchun unga kamida 100 million so'm boshlang'ich kapital kerak edi. U bankka borib, biznes kredit olishga harakat qildi. Bank undan biznes reja, rasmiy daromadlarni tasdiqlovchi hujjatlar, soliq hisobotlari va biznesning davlat ro'yxatidan o'tganligi haqidagi guvohnomalarni so'radi. Shahnoza opada bularning hech biri yo'q edi. Natijada uning biznesini kengaytirish orzusi puchgacha chiqdi. Chunki bank unga ishonmadi. U rasmiy ravishda mavjud bo'lmagan biznesga kredit bera olmasdi. Bundan tashqari, bir kuni soliq idorasidan vakillar uning faoliyatini tekshirishga kelishi mumkin va bu holatda u katta jarimalarga tortilishi mumkin. Rasmiy hujjatlarsiz sizning biznesingiz ko'zga ko'rinmas bo'lib qoladi. U hech qanday huquqiy himoyaga ega bo'lmaydi va har qanday vaqtda noqonuniy faoliyat sifatida baholanishi mumkin. 3-holat, xorijdan pul o'tkazmalari. Jasur ismli yigitning akasi uzoq yillardan beri Rossiyada ishlaydi. Aka doim bir-biriga yordam beradi. Bir kuni akasi Jasurga uy sotib olish uchun boshlang'ich badal sifatida 50 million so'm jo'natdi. Pul bank orqali o'tkazildi. Jasur uni qabul qilib oldi. Xursand bo'lib, u uy sotib olishga harakat qildi. Lekin bank yoki soliq organlari uning hisobiga kelib tushgan bunday yirik summaning manbasini so'rashi mumkin. Agar Jasur bu pulni shunchaki sovg'a deb izohlasa, u qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Ayniqsa, bunday o'tkazmalar muntazam bo'lsa yoki summa yanada katta bo'lsa, bunday holatlarda pulning kelib chiqishini tasdiqlovchi hujjat, masalan, bank o'tkazmasi haqidagi ma'lumot, mablag'ning maqsadi to'g'risida rasmiy izoh, agar so'ralsa juda muhim. Agar sizning chet eldagi qarindoshingiz yoki do'stingiz sizga pul jo'natsa, ularning ham qayerdan va nima uchun jo'natayotgani muhim. Ba'zi mamlakatlarda bu masalalar juda qattiq nazorat qilinadi va noto'g'ri izohlar moliyaviy blokirovkaga yoki hatto qonuniy muammolarga olib kelishi mumkin. 4-holat. Yirik xaridlarni yoki sotishlarni rasmiylashtirish. Deylik, siz eski avtomobilingizni ertalab bozorga olib chiqib, naqd taqdimi million so'mga sotdingiz, pulni oldingiz, qo'lingizni ko'kragiga qo'yib ketdingiz, ko'rinishidan hammasi joyida. Ammo agar yangi egasi mashinani o'z vaqtida rasmiylashtirmasa yoki u bilan bog'liq qandaydir huquqbuzarlik sodir bo'lsa, avtomobil sizning nomingizda turaveradi va barcha muammolar sizga tegishli bo'ladi. Mashina oldi-sotdi shartnomasini notarius orqali rasmiylashtirish. Bu shunchaki qonuniy talab emas, balki sizning o'zingizni kelajakdagi muammolardan himoya qilishning yagona yo'li. Bu yerda hujjat, shartnoma, avtomobilning texnik pasporti, pulning o'tkazilganini tasdiqlovchi bank kvitansiyasi. Agar bank orqali o'tkazilgan bo'lsa, sizni har qanday yoqimsiz holatdan qutqaradi. Xuddi shunday uy-joy oldi-sotdi, ijara yoki boshqa yirik mulk bilan bog'liq bitimlarda ham har bir hujjat muhim ahamiyatga ega. Agar siz uyingizni ijaraga berayotgan bo'lsangizda, ijara shartnomasini rasmiylashtirmasdan naqd pulda to'lov olsangiz, ijarachilar sizning mulkingizga zarar yetkazsa yoki to'lovni kechiktirsa, siz ularni huquqiy jihatdan javobgarlikka torta olmaysiz. Chunki qonun oldida bunday bitim mavjud emas. Bu esa sizning o'zingizni moliyaviy yo'qotishlarga duchor qilishingizni anglatadi. Bu kabi holatlar hozirgi zamonda har qachongidan ham dolzarb. Shuning uchun daromadingiz qayerdan kelishidan qat'i nazar, uning rasmiy asoslarini yaratishga jiddiy e'tibor berish lozim. Bu nafaqat qonunga rioya qilish, balki sizning shaxsiy moliyaviy xavfsizligingizni ham ta'minlashdir. Albatta, har bir qoidada istisnolar bo'ladi va ba'zi vaziyatlarda hujjatlar masalasi unchalik dolzarb bo'lmasligi mumkin. Kimlar tashvishlanishi shart emas. Kichik miqdordagi shaxsiy sotuvlar, masalan, eski kiyimlaringizni onlayn platformada sotishingiz, eski kitoblarni bozorda pullashingiz kabi holatlar uchun alohida rasmiy hujjatlar talab qilinmaydi. Yoki sizning yaqin qarindoshingiz, masalan, ota-onangiz sizga shaxsiy ehtiyojlaringiz uchun kichik miqdorda pul bersa, bu ham soliq organlarini qiziqtirmaydi. Odatiy holatda sizning har kuni do'kondan non sotib olishingiz yoki avtobusda yo'l haqi to'lashingiz uchun ham alohida hujjatlar shart emas. Gap aynan jiddiy, muntazam yoki katta miqdordagi pul oqimlari haqida ketmoqda. Ammo shunga qaramay, ba'zi kullang zonalar va noaniq holatlar ham mavjud bo'lishi mumkin. Siz onlayn tarzda kichik xizmatlar ko'rsatyapsiz va buning uchun har xil to'lov tizimlari orqali pul qabul qilyapsiz. Dastlabki paytlarda mijozlaringiz oz bo'lganda tushumlaringiz kam bo'lsa, bunga e'tibor berilmasligi mumkin.
Lekin agar sizning mijozlaringiz soni oshsa, oylik daromadingiz 5-10 million so'mga yetsa, bu holat allaqachon doimiy biznes faoliyatiga kiradi va uni rasmiylashtirish talab etiladi. Aks holda bir kun kelib bank sizning hisobingizdagi shubhali tranzaksiyalarni ko'rib qolishi mumkin va sizdan bu pulning manbasini isbotlashni talab qiladi. Shunda siz yana hujjatlar qidirib qolasiz. E'tibor berish kerak bo'lgan yana bir muhim jihat bu ishonchsiz sxemalar va verbal kelishuvlar. Ko'pincha odamlar tez va oson pul topish va'dalari bilan aldanishadi. Kimdir sizga katta miqdorda pulni o'z hisobingiz orqali o'tkazishni taklif qiladi va buning evaziga sizga komissiya berishni va'da qiladi. Siz esa bu pul qayerdan kelgani, nima uchun o'tkazilayotganini bilmaysiz. Bu holatda siz pul yuvish yoki firibgarlik sxemalarining ishtirokchisiga aylanish xavfi bor. Bank va huquq tartibot organlari sizning hisobingizdan o'tgan pul uchun sizni javobgar tutishi mumkin. Bu juda jiddiy muammo. Shuning uchun hech qachon shubhali takliflarga rozi bo'lmang va har doim pulning qonuniy manbasini talab qiling. Yana bir noaniq nuanja bu qarindoshlardan yordam. Agar xolangiz sizga katta miqdorda pul sovg'a qilsa, bu holatda rasmiy hujjatlar talab qilinmasligi mumkin. Lekin agar sizning xolangiz har oyda sizga 10 million so'mdan pul o'tkazsa, xususiy soliq organlari e'tiboriga tushishi mumkin. Bu holatda agar siz bu pulni qandaydir xizmatlar evaziga qabul qilayotgan bo'lsangiz, u holda rasmiylashtirish talab etiladi. Agar haqiqatan ham sovg'a bo'lsa, katta miqdordagi sovg'a uchun ayniqsa, agar u sizning moliyaviy ahvolingizni sezilarli darajada o'zgartirsa, kelajakda muammolar yuzaga kelmasligi uchun notarial tasdiqlangan sovg'a shartnomasi tuzib qo'yish maqsadga muvofiq bo'lishi mumkin. Bu sizni ortiqcha savollardan himoya qiladi. Ya'ni har doim har bir tranzaksiyaning mohiyatini tushunish va uning huquqiy asosini ta'minlash muhimdir. Xo'sh, endi eng muhimiga kelamiz. Siz nima qilishingiz kerak? Bu muammolarga duch kelmaslik uchun aniq qadamlar qanday? Birinchi qadam: agar siz norasmiy ishda ishlayotgan bo'lsangiz, darhol ish beruvchingiz bilan mehnat shartnomasi rasmiylashtirishni talab qiling. Bu sizning huquqiy himoyangiz, ijtimoiy kafolatingiz va kelajakdagi pensiyangiz uchun fundamental asosdir. Agar ish beruvchi bunga rozi bo'lmasa, demak sizga ijtimoiy himoyani ta'minlamaydigan, qonunni hurmat qilmaydigan joyda ishlashingizni qayta ko'rib chiqishingiz kerak. Agar siz o'z-o'zingizga ishlayotgan bo'lsangiz, masalan, santexnik usta, sartarosh, repetor bo'lsangiz, darhol o'z-o'zini band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'ting. Bu jarayon hozir juda soddalashtirilgan. Siz soliq mobil ilovasi orqali yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qilib, bir necha daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bu sizga qonuniy asosda ishlash, daromadingizni rasmiylashtirish va minimal soliq to'lab kelajakda pensiya olish imkoniyatini beradi. Ikkinchi qadam: agar sizda kichik biznesingiz bo'lsa, do'kon, kafe, ishlab chiqarish sexi va hokazo, uni rasman ro'yxatdan o'tkazing. Yakka tartibdagi tadbirkor yoki kichik korxona masala ochish jarayoni hozirda juda tez va qulay. Davlat xizmatlari markazi yoki my.gov uz portali orqali bir necha kunda barcha hujjatlarni rasmiylashtirishingiz mumkin. Bu sizga nafaqat qonuniy asosda ishlash imkonini beradi, balki bank kreditlari olish, rasmiy mijozlar bilan ishlash, to'lov terminallari o'rnatish va biznesingizni kengaytirish uchun eshik ochadi. Soliq organlari bilan ham aloqalarni to'g'ri yo'lga qo'ying. O'z vaqtida soliq deklaratsiyalarini topshiring. Agar siz bu sohada tushunmasangiz, dastlabki paytlarda buxgalter yoki soliq maslahatchisidan yordam oling. Ular sizga barcha jarayonlarni tushuntirib berishadi va to'g'ri yo'lga qo'yishadi. Uchinchi qadam: barcha jiddiy moliyaviy operatsiyalaringizni bank orqali amalga oshiring. Katta miqdordagi naqd pullar bilan ishlashdan imkon qadar cheklaning. Maosh yoki daromadingizni bank kartasiga o'tkazishni talab qiling. Agar siz xizmat ko'rsatsangiz, mijozlaringizga bank o'tkazmalari orqali to'lash imkoniyatini yarating. Bu har bir tranzaksiyaning rasmiy izini qoldiradi. Bu esa kelajakda har qanday savol tug'ilganda sizning himoyangiz bo'lib xizmat qiladi. Bankda shaxsiy hisob oching. Agar biznesingiz bo'lsa, korporativ hisob raqami oching. To'rtinchi qadam: barcha shartnomalarni, kvitansiyalarni, cheklarni va boshqa muhim hujjatlarni saqlab qo'ying. Ayniqsa yirik xaridlar, savdo bitimlari, ijara shartnomalari bilan bog'liq hujjatlar juda muhim. Ular sizning moliyaviy harakatlaringizning qonuniy asosini tasdiqlovchi dalillardir. Har bir to'lov uchun chek olishga harakat qiling. Elektron to'lovlar uchun esa kvitansiyalarni saqlab qo'ying.
Beshinchi qadam o'z huquqlaringiz va majburiyatlaringizni o'rganing. Moliyaviy va soliq qonunchiligidagi yangiliklarni kuzatib boring. Agar sizga biror narsa tushunarli bo'lmasa, mutaxassislardan, yuristlardan, buxgalterlardan, moliyaviy maslahatchilardan yordam so'rashdan tortinmagan. Davlat organlari, banklar va boshqa tashkilotlar ham fuqarolarga maslahatlar berishga tayyor. Sizning bilimingiz va hushyorligingiz moliyaviy muammolardan himoyalanishning eng yaxshi yo'lidir. Xulosa qilib aytganda, pul bugungi kunda shunchaki qog'oz yoki raqam emas. Uning orqasida qonuniy asos, rasmiyatchilik, aniq hujjatlar turishi shart. Bugun biz muhokama qilgan hujjatlarsiz sizning harakatlaringiz nafaqat samarasiz bo'lishi, balki jiddiy moliyaviy va huquqiy muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Bu sizning daromadingizni legallashtirish, huquqiy himoyani ta'minlash va kelajakdagi moliyaviy barqarorligingiz uchun fundamental asosdir. Shunday ekan, o'z pulingizni himoya qiling, uni qonuniy asosda oling va uning kelib chiqishini har doim isbotlashga tayyor bo'ling. Sizning bu boradagi fikrlaringiz va tajribangizni izohlarda kutib qolaman. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Zero sizning moliyaviy savodxonligingiz biz uchun juda muhim.